Lekin qo'yga qarang, kichkina bachkana qo'y emas, lekin qarang. Inasi nima deydi? 500 dollar qo'yadi boshqa YouTube'da, lekin xudo xohlasa arzon, shoshiling. Nima deydi? 18, 1 million 800 ga. 1 million 800 ga доставка si ichida. O'ylanmay. 10 oylik atrofidagi qo'chqor. Buni assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azamjon, menga mana bunaqa o'sha eshakka yaqin qo'chqorlar chiqaring, mana bunaqa elita hisori bo'lsin degan akalarimizga bugun Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha mashhur arzonchi оптом chi qishlog'i, yana Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Akalar, xudo xohlasa yangi obunachimiz Azim akamizni xonadonlaridamiz. Akalar, xudo xohlasa eshakka yaqin qo'chqorlarni zo'rlaridan kelibdi. Mana bunaqa uzun uzun tikka dumba, o'sha zot yo'nalishida raqami. Bunaqa quloqlari butun uzun uzunidan bo'lsa degan akalarimizga xudo xohlasa gruppalarga поделиться qilib tarqatib qo'ysangiz, xudo xohlasa biz videolarimizni davom etaveramiz. Akalar, xudo xohlasa hafta kuniga bugun chorshanba, 2025-yil 25 iyun. Xudo xohlasa videoni oxirigacha ko'ring. Bittadan laykni tirs bosib, xudo xohlasa kommentariyada chiroyli fikrlarni bildirib tursalar, akalar, bunday qo'chqorlarni zo'rlardan chiqadi. Bunaqa barra emas. Xudo xohlasa только плюс ga yuradigan qo'chqorni zo'rlar. Yo bo'lmasam Azim akamni o'zlari. Hurmat Azim aka, nima gap? Jonmisiz, tinchmisiz? Necha partiya bugunga? Obunachilar. Bugungi xudo xohlasa 3 partiya. Videoni oxirigacha ko'rishsin, laykni bosib, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Bo'ldi gap. Akalar, xudo xohlasa chiroyli qilib o'sha gap. Layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab tursalar ham, xudo xohlasa qo'chqorlarni bunaqa uzun uzun ekishga yaqinlar dedi. Necha bosh bu yerda? 13 bosh, hammasi qo'chqor a? Mana akalar, qo'yni uzunligiga baho bering. Xudo xohlasa oyoq qo'llar uzun uzun, sifatli simjum variantlardan so'ragan akalarimizga tashlab qo'yasiz. 13 bosh. Bular tish buzmaganda hali qo'zi. Yo'q. Hali qo'zi. Lekin akalar, nima, barra emas. Yem yeb turgan. Yem yeb turgan. Makka bug'doy oz-ozdan yeb turgan. Ko'p emas. Mana akalar, makka bug'doy xotirjam сразу bosaverar degan joyi akalar. Buni qarang. Barra qo'zi emas, сразу плюс ga o'zgaraveradigan variant. Hammasini kalla boshiga e'tibor bering. Hammasi yiltir hisor. Necha oylikka beramiz mana shularni? 9 oylik atrof, buni qarang akalar. Mashalloh, lekin sifati zo'r deydi-yu. Xudo xohlasa o'sha 9 oylik atrofidagi qo'chqorlarni zo'ridan olamiz degan akalarimizga tashlab qo'yasiz. Necha bosh dedingiz, Azim aka, bu yerda? 13 ta akalar, xudo xohlasa hammasi bir joyda yurgan o'sha buni oyoq qo'li. Bo'ylari necha chiqadi, Azim aka, mana shularni? Bo'ylari 70 dan oshiq, 75 ham bor. Mo'nolari 70 75 chiqaversa kerak mana shular. Bemalol chiqadi. Oyoq qo'liga e'tibor bering akalar. Kalla yuziga e'tibor bering, quloqlarini. Ko'pini quloq butun shekilli menimcha. Quloqlari butun ekan akalar, lekin shu issiqqa kallasini pastga qilib olib, shay jonivor mana akalar. Hayt, tushirib oling, tushirib oling shuni. Azim aka, buni endi nima deydi? Kimdir 4 taga pul yetar, kimdir 5 taga pul yetar. Nima deymiz obunachilarimizga? Bittaga ham sotilaveradi. Telefon qilishaversin. Ha, bittaga ham. Bo'ldi gap akalar, xudo xohlasa bemalol aloqa chiqaring. Bitta olamiz deysizmi, 10 ta olamiz deysizmi, xudo xohlasa chiroyli qilib доставка sini yetkazib berib. Доставка si qayergacha bo'ladi? Toshkentgacha qilib beraman. Toshkentgacha chiroyli qilib yetkazib berasiz. Kelishamiz. Bo'ldi gap akalar, xudo xohlasa Toshkentgacha. Hozir O'zbekiston bo'ylab bor. O'zbekiston bo'ylab bor. Bo'ldi gap akalar, xudo xohlasa. Mana bittaga ham bor deyaptilar. Telefon qiling, o'ylanma. Xudo xohlasa kimdir 4 ta, 5 ta, 2 ta olamiz degan obunachilarimizdan telefon qilishaversin. Bo'ldi Azim aka, hammasini bir joyda olamiz degan obunachilarimizga narxi. Narximi? Ha. Bo'ladigan ana shu hammasini bir joyda narxi ayting, narxini eshitib turib haqiqatdan arzon ekan deyishib yuborsin. Hammasi bir joyda. 3,5 milliondan. Oldi qochdi gap kerak yo'q. Bu issiqda o'zimizda. Hey jonivor, o qarang ketishini, lekin akalar, ular barra emas. O qarang, hammasi sog'lom, eng asosiysi mana qo'ylar yugurishini qarang akalar. To'sing, to'sing, to'sing. Mana hammasi sog'lom, eng asosiysi 3,5 milliondan hammasini bir joyda olaman desa xayri bormi, yo'qmi? Chiroyli qilib, o'ta sayri qilib, chiroyli qilib mana qo'ylar qarang akalar. Telefon qilishaversam bittasi. Telefon qilishaversin bemalol. Mana akalar. Savdo qilib olishaveradi. Azizam, bu aytgan hech kimda aytgani bo'lmaydi. Qanchadan o'tamiz, Azim aka, mana shu yerda o'tib qo'yganchi. 50 ming o'tgan. 50 ming yarashmaydi, ko'proq o'tmoqsiz, yangi kanal bomba bo'lsin. 3 million 400 ming so'mdan. Bir joyda. Bir joyda. To'rtta, beshta tanlab olishsa-chi? Voy. Unisi bilan kelishamiz. Плюс минус i bormi, yo'qmi? 50 ming, 100 ming плюс минус bo'ladi. 50 ming плюс минус bo'lar akalar mana. Xudo xohlasa bemalol aloqaga chiqishavering. Xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib beriladi. 3 million 400 ming so'mdan оптом iga. Ashton yurishda ashton qo'ylar buni qarang. Ovqat nima deydi, yerda paylarni ham terib yeb yuraver ekan, lekin o'ta xo'ra eng asosiysi. Qorg'lanib qo'yapti, qorni tashlab qo'ylar ham sal ko'p qo'ydi. Mana qornini qarang akalar, xudo xohlasa 3 million 400 ming so'm оптом iga. Bular barra emas akalar, xudo xohlasa eski qo'chqor hammasi, buni qarang. Bo'ldi, gap yo'q. Doniyor aka, nima deydi? Azim aka, chiroyli qilib, xudo xohlasa telefon raqamini kelishasizlar. Ha, telefon bo'lsa. Bo'ldi, gap yo'q. Bemalol akalar, aloqa chiqavering. Yo'masam biz keyingi partiyalar boshlayverdik. Akalar, yo'masam biz ikkinchi partiyamizga ona bolani elitasidan olib boqaman. Zo'ridan bormi, Azamjon degan akalarimizga mana akalar, zo'rini qarang. Bunaqa elita, buni qarang, to'shiga baho beraman, to'shiga. O'zibdilarmi variantidan so'ragan akalarimizga tashlab qo'yasiz. Bolani qarang akalar, o'sha to'shini qarang, to'shini deydi, buni qarang. Shu dollarli qo'chqor deb bununda qarang aytadi akalar. Mashalloh. Ona bolami nima deydi, Azim aka, bular? Bu ona bola. Ha. Bola qo'chqor. Akalar, buni qarang. Shu havaskorlik boqamiz degan akalarimizni gruppaga tarqatib, bittadan laykni bosib, zo'ridan deydi. Tishini ko'rsating, chinani yoshi bo'lsa. Mana akalar. 4 tish deydimi? 4 tish. Yosh. 6taga chiqaryapti. Endi 6taga o'tadi. Ikkinchi bolasiga mana shu. Ikkinchi bola akalar, mana qarang. Lekin inasi ham kichkina qo'ymas ekan, lekin katta yirik narsa deydi, mana qarang. Bola ham qo'chqor, lekin sifati zo'r. Azim aka, Xo'p, bo'ldi, narxi buni tamom. Bola degan deydi-yu. Bola degan 9 million. 9 million. 9 million. 4,5, 4,5. Bu qarang akalar, qo'chqorni qarang. Inasi 5 million, bolasi 4 million. Ha. Telefon qilsa, xayrini qilib, do'qol chiroyli qilib ana qilib. Mana qarang akalar, o'zlari variantdan deydi-yu. Gazcha xayri qilib beramiz, telefon qilishsinmi? Ha, xotirjam telefon qilib, sovg'a. Mana shu yerda o'tgancha, Azim aka. Bo'pti, 200 ming beraman. 500 ming o'tasiz. Keyin kanalda siz yangisi tomon 8,5 million joningiz sog' bo'lsin. Bo'ldi, ashtan yuringchi. Mana 8,5 millionga доставка sichi? Доставка si Toshkentga. Toshkentgacha akalar, lekin bolasi 4 million, inasi 4,5. 8,5 millionga доставка sidan bir yetib boradi. Telefon qiling, bemalol telefon qilavering. 8,5 millionga chiroyli qilib доставка sini yetkazib beradilar. Yo'masam biz keyingi partiya. Akalar, yo'masam biz keyingi partiyalarimizga o'sha Hisori soliq qo'zi va Qo'chqor qo'zi qarang, buni qarang. Sifati deydi, o'zi tularman variantdan so'ragan akalarimizga tashlab qo'yasiz. Azim aka, mana ikkita katta qo'chqormi, soliqmi? Bitta sog'liq, bitta qo'chqor. U tomondagi qo'chqor. Uni nargisi qo'chqor, bunisi Bunisi soliq. sovliq. Mana akalar, bunisi qo'chqor, bunisi mana bunisi o'zi tularmani sovliq. Necha oylik mana shular? 5 6 oylik. 5-6 oylik atrofida akalar, mana qarang, o'zi tular, mana qarang akalar. Rosa qo'yib qoladigan akalarimizga xudo xohlasa tashlab qo'yasiz deydi. Azim aka, mana shu ikkitasini necha pulga beramiz? Videoni cho'zmasdan tars narxini aytib qo'yaylik tamom. 5,5. Qancha? 5,5. 5,5. Qo'chqor sog'liq. Ha. Yo'q, 5,5 emas, jicha o'ting. Qancha o'tay? Jicha o'ting mana yana. Yo'q, 200 ming o'tib beraman. 500 o'tasiz. 2,5 milliondan bo'ladi, yengil, chiroyli qilib доставка qilib yetkazib berasiz. 52 oxiri. 52 dan ham shu 5 doring yengil ketaversin. Bo'ldi, ham yana yeb ichishigini qarang akalar. Hey, janob, to'sing, to'sing. Turkiyalik qilyapti. Bitta mana sog'chamiz ham bor. Alohida. Nechi pul bo'pti unisi? Uni bo'lishini aytaman. Keyin marta dangal aytdim. Bir yan O'ylab. bo'ldi. Joni hisobi akalar, xudo xohlasa telefon qilavering, mana yeb ichishiga baho bering. Ha, shu ichida bitta kichkinaroq 1 million 800 ming so'm, ular 2,5 million, bunaqa 50 ta Hisor soliqlar, Qo'chqor soliq. Bemalol telefon qilavering, xudo xohlasa ketaveradi. Bugunga shular, Azim aka. Shular. Bo'ldi, gap akalar, xudo xohlasa bugunga shular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Tamom.